Barchaga salom. Sizlar bilan Tarjima kinolar sharhi kanali. Do'stlar, bugun biz sizlarga Gumbaz ostida seriali haqida gapirib beramiz. Serial voqealari Chester Mills shaharchasida sirli va mistik voqealar sodir bo'lgan joyda bo'lib o'tadi. Bir kunda butun aholining hayoti o'zgarib ketadi va buni faqat bizning qahramonlarimiz tushunishi mumkin. Kinolar o'zlarini va butun viloyatni muammodan qutqaradilar. Ushbu serialning asosiy qahramonlari o'zining yangi hisoboti uchun foydali ma'lumot izlayotgan Julie, shahar sherifi Duke va uning yordamchisi Linda, Angie va uning o'smir sevgilisi, yana radiostansiyaning ikkita ishchilari Doddi va uning qora oti edi. Do'stlar, bundan ham qiziqarli filmlarni kanalimizda ko'rishni xohlasangiz, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Agar siz kanalimizda qisqa sharhi chiqqan barcha filmlarni to'liq original holatini ko'rishni xohlasangiz, video ostidagi opisaniyadan to'liq film silkasi ustiga bosing va filmni to'liq holatda tomosha qiling. Videoyimiz homiysi Mosbet. Birinchi kommentariyadagi kirish yo'li orqali o'tib, registratsiya vaqtida kinolar so'zini promo kod joyiga yozing va 3 million so'm bonusni qo'lga kiriting. Film boshida Barbie rismli odam o'rmonda kimnidir dafn qiladi. Keyin avariyaga uchrab maydonda to'xtab qoladi. Va g'alati narsalar shu yerdan boshlanadi. To'satdan shaharni ko'rinmas chegara qoplaydi. Oqibatlari esa aholiga bir zumda seziladi. O'lik qushlar va boshqa hayvonlar, jarohatlangan odamlar va vayron bo'lgan binolar. Bizning qahramonlarimiz nima bo'layotganligini tushunish uchun ko'rinmas chegara atrofiga yig'iladilar. Birozdan keyin shahar butun dunyodan ajralib qolgani ma'lum bo'ladi va hamma tuzoqqa tushganligini tushuna boshlaydi. Bosh qahramonlar gumbazning sirini ochib, qolgan aholiga yordam berish uchun birlashadilar. Barber, Julie bilan so'nggi voqealar haqida ma'lumot yig'adilar. Katta Jim shaharni xavf haqida ogohlantiradi. Politsiya esa tartibni saqlaydi. Yosh qiz Nora va o'smir Jo gumbaz ostida deyarli bir vaqtning o'zida tutqanoq tutiladi. Ular tushayotgan yulduzlar haqida bir xil iboralarni takrorlashadi. Ishlar nisbatan yaxshi ketayotgan bo'lsa-da, Katta Jim va Duke sirli ma'lumotlarni almashadilar. Bu vaqtda Malachi sevgan qizini o'g'irlab ketadi va uni otasining bunkeriga qamab qo'yadi. Uning otasi Katta Jim bo'lib chiqadi. Julie Barberni yaqinda bedarak yo'qolgan eri bilan yashaydigan uyiga tunashga taklif qiladi. Ma'lum bo'lishicha, Barber ko'mgan erkak Julie'ning eri bo'lgan. Shaharning sherifi Duke gumbazga tegib, yurak stimulyatori portlashdan vafot etadi. Ertasi kuni Barber armiya itlari va qurollarni olishga boradi. Keyin u yerda Malachi bilan uchrashadi. U Barber bilan Angie'ning aloqasi borligi uchun janjallashadi. Lekin Barber g'alaba qozonadi. Ayni paytda Katta Jim mahalliy ruhoniyning yordami bilan shahardagi propan firibgarligini yashirishga harakat qilyapti. Ruhoniy sherifning uyiga bostirib kirib, hujjatlarni yoqib yuboradi. Lekin yong'in chiqadi va uy yonib ketadi. Katta Jim uyni traktor bilan buzayotgan paytda Linda ruhoniyning qichqirig'ini eshitadi va uni uydan olib chiqadi. Sherifning isterik o'rinbosari o'rmonda otishma uyushtiradi. O'qlardan biri boshqa yordamchisiga tegib uni o'ldiradi. O'rinbosar Paul Redorf yordamchisini tasodifan o'ldirib qo'yganligi uchun qamoqqa olinadi. Lekin u qamoqdan qochib, Lindani o'z kamerasiga qamab qo'yadi. Katta Jim Polni topish uchun qidiruv guruhini tashkil qiladi. Bu ishni Barberga topshiradi. Linda esa Polni o'zi topishga qaror qiladi. Pol o'rmonga Barber va Katta Jimga yashirincha yaqinlashib, ularni qurol ostida ushlab turadi. Lekin Linda unga o'q uzatdi. Katta Jim Lindani yangi sherif qilib tayinladi. Julia Semen zavodi ostidagi tunnellarda Juniorni ta'qib qiladi. Sababi ular bu yerdan chiqish yo'lini topishmoqchi edi. Bu arada Joey va Nora ziyofatga keladilar. Chunki Ben shahardagi barchani elektron generatori bilan zaryadlashga taklif qilgan edi. Nora va Joey bir-birini qo'lini ushlaganda tasodifan bir vaqtning o'zida tutqanoq tutadilar. Yana o'sha sirli iborani takrorlaydilar. Bu ibora tushayotgan pushti yulduzlar deb ataladi. Chester Mills shahrida meningit epidemiyasi avj oladi. Shifoxonada dori-darmonlar tugaydi va shahar aholisi vahimaga tushadi. Chunki yangi vaksina sotib olishni iloji yo'q edi. Shuningdek, viloyatda suv ta'minoti tugayotganligi uchun bu voqealar ustida urush boshlanadi.
Bu arada harbiyler Chester Mills aholisi uchun oilaviy uchrashuv kuni belgilagan edi. Gumbazga qamalgan odamlarning oila a'zolari kelib, gumbaz atrofida yaqinlarini ziyorat qilishlari mumkin. Barber bir askardan harbiylar gumbazni raketa bilan yo'q qilishga urinayotganligini bilib qoladi. Uning o'ylashicha, bu harakat gumbaz ichidagi barchani yo'q qilib yuboradi. Katta Jim hammaga shahar ostidagi tunnelda yashirinishini buyuradi. Keyin Angie Juniorning orqasidan ketadi. Shaharning ko'p aholisi bomba portlashiga tayyorlanayotganda Nora bilan Joey Angie'ni izlaydi. Keyin ular o'zlarini so'nggi daqiqalarini birga o'tkazishadi. Raketa yaqinlashganda Nora va Joey o'pishadi. Raketa gumbazga tegib, uning tashqarisidagi hamma narsani yo'q qiladi, lekin shaharga zarar yetkaza olmaydi. Katta Jim gumbazni atrofini o'rganayotganda ruhoniy Koges uni yoniga keladi. Jim ruhoniyni boshini gumbazga tekkizganida uning eshitish apparati portlash natijasida o'lishiga sabab bo'ladi. Shaharning suv minorasi tasodifan vayron bo'lib, kul ifloslanganidan keyin Barber Lindaga o'g'rilarni qo'lga tushirishda yordam beradi. Angie Rose'ga Junior'ni o'g'irlab ketganligini aytib yordam so'raydi. Lekin ularga Dendidagi bolalar hujum qilishadi. Ular ovqatlarni o'g'irlab Rose'ni o'ldiradilar. Angie esa hushini yo'qotadi. Barber Angie'ni qutqarish uchun urushga aralashadi. Keyin yomg'ir boshlanadi. Shahar hokimi aholiga propan evaziga Ollie'ning qudug'idan foydalanishga ruxsat beradi. Katta Jim Angie'ga uni himoya qilishini taklif qiladi va evaziga kichkina Juniorni qamoqqa olmasligi uchun sir saqlanishini taklif qiladi. Julia va Dotti radio signalizatsiya orqali gumbazni tekshirib chiqadilar. Sababi ular javob keladi degan maqsadida edilar. Keyin radio stansiya ularni Joy va Noran yoniga olib boradi. Ular Alisani qutqarish uchun insulin izlayotgan edi. O'smirlar Julia va Dottiga tutqanoqlari tasvirlangan videoni ko'rsatishadi va gumbazga teginib shovqinni to'xtatishadi. Katta Jim hokimiyatda tahdid bo'layotganligini sezib, hamma ishni qo'liga oladi. Julianning do'sti Harry gumbazga teginganida tutqanoq tutadi. Shu sabab Julia uni kasalxonaga olib boradi. Lekin ularni ikki aka-uka Dantelar garovga olishadi. Ammo Barber yetib keladi va ular qochib ketishadi. Kim Barber ko'zi yoriyotgan ayolni Alisani yoniga olib boradi. Bu vaqtda Katta Jim va Angie Junior haqida bahslashmoqda. Junior politsiya bo'limiga borib, Linda bilan ikki qotilni izlash uchun ketadi. Junior ular tashlandiq uyda ekanligini tushunadi va Linda ulardan biri Angie'ni zo'rlaganligini aytadi. Linda janjal paytida aka-ukalardan birini o'ldiradi. Keyin Katta Jim shaharning propan ta'minotini tekshirayotganda qurollangan banditlar ishni to'xtatadi. Joey va Nora gumbazning markazini topib boradilar. U yerdan ichida sirli tuxum bor bo'lgan kichik gumbaz topadilar. Ellis yurak xurujiga uchrab, Noraning qo'lida vafot etadi. Kichik gumbazdagi tuxum qobig'i pushti chiroqlar bilan porlashni boshlaydi. Kechasi Junior uyga keladi. Lekin Katta Jim unga qurol ko'rsatadi va ketishini aytadi. Ertasi kuni ertalab Katta Jim Ollie bilan to'qnash keladi. Keyin Linda, Junior, Barber va Carterni Ollie'ning qudug'ini portlatishga majbur qiladi. Jim Ollie'ning firmasiga hujum qilish uchun ko'ngillilarni yig'adi va shu nuqtada serialni yarimi nihoyalanadi. Agar qolgan qismini ham ko'rishni xohlasangiz, videoga mingta like bosing va kommentda ha xohlaymiz degan izohni qoldiring. Eng muhimi esa doimo oila a'zolaringizni baxtiga sog' va salomat bo'ling.